Yo, assalomu alaykum. Sizlar bilan Rember Gaming kanali. Bugungi videoda mana shu Roblox o'ynaymiz. Minecraftdan zerikdim, ozgina chiqarmay turamiz. Hozir esa parkour. Minecraftda ham rosa harakat qildim, yutolmadim. Oyna? Oyna bormidi? Men qo'rqmayman, просто kechirsin. Mana bu chiqishni iloji yo'q unda. Bunday qilish kerak-da bundan. Yo'q, bundan ham chiqishni iloji yo'q. Lekin balkim bundaqa bu yerlarga chiqishni iloji yo'q 100%. Shuning uchun nimaga o'ldim? Mayli, boshqa joydan yuramiz. Effortless. Tarjimasini bilmayman. Bu yerdan ko'zimni yumib yumib yurib o'taman. Yo, yo, yo. Ozgina ehtiyot bo'lish kerak. Bu checkpointmi nima bu? Sekin o'tib ketaveramiz, o'tib ketaveramiz. Yo, sal qoldi. Yo, undan sal qoldi. Mayli ozgina. Yosh bola bo'lib qoldik. Endi yuramiz, yuraveramiz. O mana bu yerdan chiqsa bo'larkan zinapoya. Mana bu yerdan umuman bo'lib ketgan. Endi mana bu yerdan tez Sonic 3 ni ko'rganmisizlar? Yo, yo, yo. Necha millimetrcha qoluvdi? Yo, yo. Mayli, mayna bo'lib ketdi. Rosa kesib o'taman. Ham qiziqroq bo'ladi. Bitta sakrashdan. Easy. Easy. Oson. Bu yerdan bir yil deganda o'tdim bor-ku. Endi osonga yetib keldim. Mayli, bugungi video qaysida tugaydi? Challengingda tugaydi. Harakat qilaman tez tugatishga. Endi mana ko'rinmas narsa. Ya, endi chiqaman. Yugurib. Bo'pti, endi mana shu uzun narsadan o'tib, mana bu yerlardan suv narsa qilib, mana bu yerdan checkpointchani olib, keyin mana bu yerlardan hop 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 qilib o'tib, keyin mana bu yerdan hop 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 mana portlab ketdi. Yo, o'ldim, kal bo'lib qoldim. Mana bunaqasidan o'taman. Tushunda o'taman. Qanday deydi uni nimasi? Yo, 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 iltimos, iltimos, iltimos. Yo, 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 yo'q. Bu tomon, bu tomon. Bo'ldi, o'tsam bo'ldi. Bu juda oson. Endi o'tdim. Endi bu video hard, ya'ni qiyinda tugarkan. Chunki уже 5 minut bo'ldi. Hatto paydo bo'lganimga qo'rqib ketgan Naruto bor ekan. Gojo Satoru. Men qilsam tushaman. Keyin men qilsam. Keyin men. Mana bu yer teshik bo'lganda o'lib ketardim. Mana bu yerdan prosta. O'z mana bu yerdan zo'rg'a o'tdim. Yo'q, ozgina qoldi. Hoppa, pa, pa, cha, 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 cha. Yana to'rtta. To'rtta checkpointdan keyin hozir osonman, normalga o'tsam kerak. Yo'q. Nimasi bu? Hali shuncha joy bor. Men aqldan ozyapman. Oddiy-oddiy bo'lishi kerak, oddiy-oddiy. Judayam oddiy. Mana shu oson joylardan ham tushib ketmaslik kerak. Mana u qip-qizil pomidor ham orqamdan yugurib yuribdi.